Az obunachi muxlisi 1 million 800 ga sotildi qo'chqorlarimiz. Qasoq variant. Sifat zo'r. Sotib qildim. 1 million 800 ga sotildi. 1 million 800. Xo'rat. Aralashadimi? İkitasi qazoqqa, uchtasi duraga. Uchtasi qazoqqa, ikkitasi duraga. Qazoq ham u. U ham qazoq ekan. Bitta bor ekan. Bitta duraga 4 ta qazoq. Qo'zi qo'chqor yosh. 1 million 800 ming. Az muhlis obunachilar bizni kuzatib borishlar. Bozorimizda quyida sotildi. 800 7,5 ming so'mdan sotildi. Savdo bo'ldi, sotildi. Nima ekan bu? Erkak urg'ochi aralashmaydi, hammasi qo'chqorcha. Ay, so'rama. Bu aralashmaydi, hammasi qo'chqorchami? Ko'r ming. Ha, aka. 10 talar bo'lsa kerak deyapman. Bitta ikkita ziyod chiqishi ham mumkin, kam chiqishi ham mumkin. Bu yerga bor, falon deding, tuyon deding. Hozir chilma kerak hamra, uyga bor, puli bor. Hamra bu erkak faqat rossiya bormi? 11 ta, 11 ta. Ha, aralash ekan. Aralash. Aralash ekan. Bu qanday bo'ladi? Do'svoymi, nima bu? Durak, durak. Durak ekan, durak. Durak. Durak ekan qo'zilar. 800 7,5 ming so'm. Sanib bilmayapman. Ha, bana o indi. Ha, holati zo'r. Ha, unda ekan. Mana navbatdagi sotilgan variant qo'ylarimiz. Sog'liqlar. Yakka. Qisir variantdan. 11 dan 1 million 100 dan sotilgan hammasi. O'zimiz joylari qazoq variant. Bizning qo'yib chiqarib yuboring. Ha, akam sotgan mana. Qancha kerak bo'lsa topib beramiz. Kelishtirib, ha? Ha, kelishtirib. Mana. Telefon nomerda bizga ayting endi. 93. Aha, ayting. 224 42 17. Ismingizni aytavering. Nurmo'min. Ha, Nurmo'min akaga telefon qilasiz, mana shu nomerlarga, mana shu qo'y variantlardan, sog'liqlardan topib berishadi. Va mana telefondan kelishib olasizlar. 11 dan sotilgan. Az muhlislar sotilgan, yana bir sotilgan variantdan qo'zilar 800 ming so'mdan. Qazoq variantdan. Erkak urg'ochi aralash. Holatini, sifatini ko'rib turibsizlar. Mana tikka dumma, mana chiroyli narsalar ekan. Holat. Yana bormi? Tovib bersangiz, olaman deb turibmiz. Bilmasam ham qarang. Bor, bor, yana mingta bor deb qo'y, nima bo'lsa ham ketdi. Bu tovib bersa ham bor-da, keyin so'raganga. Bo'lsa telefon nomer qoldiring, telefonlashib qiziq ekanlar so'rashi mumkin. Qayerdan bilasiz? 90. 99. 99 lik. 708. 708. Nechi nechi? Bu yerni aytavering 708 3608. 3608. Aka telefon qilib so'rasizlar, to'g'ri berishadi. Kallasa yartiram qishlag'irlar. Az muxlislar buni ashlar. Qo'ng'ona bola eshiklar sotildi. Sotilgan variantdan yana. Chiqor berish bilan 600 ming so'mdan. Echkilar, onalar echkilar. Holati zo'r. Ko'rib turibsizlar. Nechinchi qorin tuqqan ekan? Nechinchi qorin tug'ilgan? Kulravi, zavoliyat. Nechinchi qorin tug'ilgan noma'lum. Lekin 600 ming so'mdan chiqarib berish bilan birga ekan.
Az muhlisli obunan içine. Biraz oldu. Biraz oldu. Yütüke mi? 985 ama. 985. 985 bin sonundan. Bir cöyge ona kazılıklı. Düz soğuyu aralaş. Koç koçada. Yoş. Koç koç koçada. 985 bin sonundan sot attı. Bir cöyge. Rahola. 6 milyon. 6 milyon ki bu bugün bozorumuz yaxşı. Görüb durursunuz. Nə keldiniz bunlara bozor? Sotilgan mallar. Bozor avç. Pol görəman, qarı kimdən çıxıb gəldi? Pul zan olar. Mana az muhlislar sotilgan variantlar. Bitmasin, chiqmasin. Hech bilan ketdi bu. Qo'yman. Hammasi yukkaman. Aralashma. 800 deydimi? 800 dan boshqa. Qo'yman, aytaram. Bo'ldi mana. Hayat gitti. Neç bilen pişti hakem onu sağlar. Neç bilen böyle. 800 bin sönümden. Aralar. Gitti. 800 bin sönümden. Gitti be bittin.